O'tgan 2024-yil kuzatuvlar tarixida eng issiq yil bo'ldi. Bu esa Malida 48 daraja, Misrda 51 daraja va Meksika 52 darajada, ya'ni 52. Xitoyda homilador avtomobillar paydo bo'ldi. Ha, bu ularning kapotlaridagi vinil plonkasi issiqdan shishib ketishi. Shenzhenda 300 metr balandlikdagi osmono'par binoning po'lat sinchi erib ketdi va uni tebratish uchun yengil shamol yetarli bo'ldi. Sayyoramizdagi eng sersuv Amazonka daryosi esa soyozlanib quriy boshladi. Xuddi hozir mening og'zim kabi issiq. Natijada 24-yilning 21-iyuli kuzatuvlar tarixidagi eng issiq kun bo'ldi. Olimlar buni qanday aniqlagan, qizimmi? Agar juda soddalashtirsak, ular bir vaqtning o'zida sayyoramizning barcha joylaridan termometr ko'rsatkichlarini to'pladilar, anomaliyalarni ko'rib chiqib, o'rtacha haroratni hisobladilar va rekordni qayd etdilar. O'rtacha hisobda sayyora 17.09 daraja issiqda. Rekord qancha vaqt saqlanib qoldi deb o'ylaysiz? Atigi bir kun, chunki ertasi kuni 22-iyul kuni yanada issiqroq 17-16 daraja bo'ldi. Bu